Sekin kiyibganimdek qilib teskari qarab o'tib ketinglar. Kolsevoydan yana qaytib ketyapman, akalar, omon. Oldidan yaqa baqa o'tyapman, хотя бы ko'z to'ysin, akalar, chunki o'zlaring bilasizlar, musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. Temir tursiyni taqib, kalitini podvalga tashlab kelganmiz, opajonim. Opajonim, o'tirishingni qara. 20 yevro deb turibdi. Biz endi gap pulida emas, bilasizlar, gap pulida emas. Biz просто qiziqishga bir yaqa baqa o'tamiz, bo'ldi. Furachilar uchun turibdi, xullas bular biznikilar endi o'zbeklar baribir kelmaydi baqa, bilaman. Mana итальянский mana anaqa shopirlar kelib mana shu yerda sekin damni olib furasiga o'tkazadiyu, keyin o nandaroqqa borib sheribon o'ynashadi opalar bilan, короче. Yevropa madaniyati deb ko'pchilik gapiradiyu, mana shunaqa qilib opalar yo'lga turib olib, haligi miyani aynityapti-da, xullas shopirlarni haligi izdan chiqarib yuboryapti. Rol mana bunaqasiga borib kelyapti, xuddi unga o'xshab. Yo'ldan chiqarib yuboryapti, akalar. Bunaqa odamlarni ko'rsalaring, sekin kiyibganimdek qilib teskari qarab o'tib ketinglar. Biz anaqaga qarshimiz, 18 plyusga. Bunaqalarga biz aldanib o'tirmaymiz, jigarlar, o'zlaring bilasizlar.